Munisa Bakille Rizayeva. Apaşına ikin yerleyen ne? Ma kır kimski lop dedi böyle ma. Kırsaş tuhuna takla oğzana bira. Küzana bunlar. Apa boşlarla. Wait me, wait me, un momento. Monte Carlo de Bileto Mento. Sacramento. Eskizum mavi, valla vida la vi. Tanarsa sorasam, hop deysiz mi? Hop, mayla salam sorab korçu. Koçaga çıksam, mayla mı? Tushunmadim. Yana bir marta qaytar. Mavi'de jim o'tiraman. Hammasi yaxshi. Malades asalim. Azizim, lampochka qo'yib qopti. Borib almashtirib qo'ying. Men senge elektrikmanmi? Vannada su ketmayapti, borib tozalab bering. Men senge san texnikmanmi? Eshik dastasi buzilib qopti, almashtirib bering. Nima, men senge duradgormanmi? Sarvinoz, tez menga ovqat tayyorla. Men nima, sizga oshpazmanmi? Non qani? Yaxshimi tuzi? Yaxshi. Pardayı husni solib, jonlarini kuydirdi yamoq. Bir ajoyib.